Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida Xasta bo'lmang dasturi jonli efirda, studiyada men Sadiya To'ychiyeva. Bugungi dasturimiz mavzusi birgina nomi bilan barchani qo'rqituvchi saraton xastaligi. Demak, mutaxassislar studiyada va dastur davomida o'zingizni qiziqtirgan savollarni yo'llab, ularga javob olsangiz bo'ladi. Biz boshladik. Hayot eng katta ne'mat, ammo ba'zida bu ne'mat sinovlarga duch keladi. Bugun biz insoniyatni jiddiy o'ylantirayotgan masala saraton xastaliklari haqida gaplashamiz. Saraton tashxisini eshitgan har qanday odam sarosimaga tushadi, umidsizlikka beriladi. Lekin zamonaviy tibbiyot jadal rivojlanayotgani sabab bu kabi kasalliklarga erta tashxis qo'yish va samarali davolash yo'llari mavjud. Bugun ko'rsatuvimizda sohaning yetakchi mutaxassislari bilan shu haqda suhbatlashamiz. Studiyaga tajribali onkolog professor Maqsud Mallayev boshchiligidagi Doktor Mallayev klinikasi onkologlarini taklif qilganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizda xush ko'rdik. Marhamat, o'z joyingizni egallasangiz bo'ladi. Bugungi dasturimiz ekspertlari bilan tanishing. Maqsud Mallayev, tibbiyot fanlari doktori, professor, shifokor onkolog. Abdulhamid Rahmonov, oliy toifali onkojarroh, laparoskopist. Zahriddin Teshayev, oliy toifali kardiolog, intervension kardiolog, kardioonkolog. Jahongir Hamidov, bosh bo'yin onkologi. Jamshid Narziqulov, onkourolog, androlog. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'taman, biz jonli efirdamiz. Demakki, ekranlaringizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, mutaxassislarga o'z savollaringizni yo'llasangiz bo'ladi. Bundan tashqari, albatta, Telegramda ham bizning chat botimiz ishlab turibdi. U yerga ham o'z savollaringizni yo'llasangiz bo'ladi. Yana bir bor xush kelibsiz. Bizning bugungi mehmonlarimiz, bugungi mavzuyimiz haqiqatan ham juda ham jiddiy mavzu va ilk suhbatdoshimiz tibbiyot fanlari doktori, professor, shifokor onkolog Maqsud Mallayev. Maqsud aka, bugungi kunda tibbiyot juda ham tez rivojlanyapti, hattoki yangiliklar ortidan ulgura olmayapmiz ham. Ammo shu bilan birga buning yaxshi taraflari ham bor, ya'ni xastaliklarni erta aniqlay olyapmiz. Jumladan onkologik xastaliklarga ham erta tashxis qo'yish imkoniyati bor bugungi kunda, to'g'rimi? Bu soha vakillariga qanchalik yengillik yaratyapti? Avvalambor assalomu alaykum. Onko jamoadan iborat komanda keldik. Ba'zi komandamiz hali ba'zi bir qismi o'z ishini u yoqda klinikada davom ettiryapti. Hozirda shu paytgacha hammaning qo'rquvi bu onkologiya so'zidan yoki saraton so'zidan yoki xalqda juda ham o'sha o'zini so'zini ishlatmaslik uchun boshqa terminlarni qo'llanishadi. Ba'zilar o'sma deyishadi, ba'zi bez deyishadi yoki shunga o'xshash juda ko'p terminlarimiz bor. Hozirgi zamonaviy tibbiyot va eski, ya'ni bizlar eski so'zni aytmaylik, bizlar o'sha shu paytgacha ishlatib kelingan tibbiyotning farqi nima? Va bu tibbiyotda nima yangiliklar paydo bo'ldi? Onkologiyaning davosi bormi? Hozir hammaning birinchi beradigan o'tirgan teletomoshabinlarda birinchi oxirgi miyasining tochkasida turibdi. Davosi bormikin deb o'tirishibdi. Bular haqida shu ko'rsatuvda to'liq ma'lumot beramiz va ko'rsatuv oxirida bizlar har bir kasallikka qanday davo choralari, eng zamonaviy chora-tadbirlarni bir boshdan sanab o'tamiz. Ko'rsatuv boshida keling, avval kasallikning o'zi nima? Bu qayerdan kelib chiqadi va buning gen suradimi, genetik xususiyatlari bormi? Yegan ichganimizga hozir energetik deydi, boshqa deydi, o'sha narsalarga ta'siri bormi? Buni boshidan sekin ma'lumotlarni berib borsak, agar ruxsat bersangiz. Demak, eslatib o'taman azizlar, bizning ko'rsatuv 1 soat davom etadi. Shuning uchun iloji boricha Maqsud aka aytganlaridek to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz, ulgurgancha, to'g'rimi? To'g'ri ta'kidladingiz, yuqorida bugungi kunda menimcha aynan shu qo'rqinchli nomdan biz cho'chimasligimiz uchun birinchi navbatda bu bilim kerak bizga va albatta profilaktika. Keling shu qisqacha bilim bersak teletomoshabinlarga, ya'ni uning erta bosqichlari qanday, nimadan kelib chiqadi o'zi saraton xastaligi? Saraton kasalliklari o'zi umumiy olganda bu organizmdagi ortiqcha biror bir to'qima. Ya'ni aynan o'sha organizmning o'zining genetik strukturasi bir xil,
uning to'qimalari, uning oqsil miqdorlari hammasi bir xil bo'lgan to'qimalar, ya'ni hujayralar yig'indisi, ya'ni biz buni to'qima deb ataymiz. Buning kelib chiqish sababi har bir organizmdagi kelib chiqqan organiga qarab farqli, ya'ni har bir narsaning o'ziga yarasha kelib chiqish organiga qarab o'zgarishlar, ya'ni risk faktorlari deymiz, ya'ni stimul beruvchi faktorlar. Hozirgacha dunyoda saratonni keltirib chiqaruvchi aniq mana shuning sababi bor deb aytiladigan bor yo'g'i bitta hozir qo'limizda bor bo'lgan bachadon bo'yni saratoni papilloma virusdan kelib chiqadi va papilloma virusning qaysi turlari, ya'ni uning ichida subtiplari ham bor, qaysi subtiplardan kelib chiqqanligini aniqlandi. Bu so'zga ataylab urg'u beryapman va hozirda dunyo bo'yicha bachadon bo'yni saratonini 100% biz kontrolga oldik. Ya'ni hozir vaksinasi bor. Xuddi qachonlardir o'sha qizilcha yoki boshqa infeksion kasallikdan millionlab odamlar o'lib ketgan bo'lsa, o'shaning vaksinasi paydo bo'lgandan keyin to'liq bu narsani poliomielitlar hozir deyarli uchramaydi. Xuddi shunga o'xshab onkologiyada bizda eng katta bayram bo'ldi. Bitta zonani bo'lsa ham sababini topdik va unga qarshi kurashuvchi omil aniqlandi. Boshqa bachadon bo'yni saratonidan tashqari boshqa organlar uchun hozirgacha sababi ya'ni 3 tadan ko'p sabab bor. Bu degani haligacha noma'lum degani. Shu sababli bizlar har bir organ haqida gapirganimizda bu haqda har birini alohida aytganimiz menimcha maqsadga muvofiq. O'zi bugungi kunda saratonning aynan qaysi turlari ko'proq uchrayapti insonlarda? Statistik ma'lumotlarga ko'ra. Dunyoda va shu bilan birga O'zbekistonda statistika deyarli dunyoniki bilan bir xil. Eng ko'p uchrashi bu sut bezi saratoni. Bu ayollarda sut bezi saratoni uchrashi dunyo bo'yicha bir xil. Erkaklarda o'pka saratoni va oshqozon saratoni, ya'ni me'da saratoni bir-biri bilan yillar davomida har doim konkurensiya qilib kelgan. Bellashgan. Ya'ni har doim ma'nosi bir deb ayta olmaymiz. Ikkinchi va uchinchi o'rinlarda erkak va ayollarda bachadon bo'yni saratoni va erkaklarda o'sha prostata saratoni yoki sidik tufagi saratonlari, bular hammasi ketma-ketligi doim o'zgarib keladi. Hozirgi paytda birinchi o'rinda sut bezi saratoni ayollarda va o'pka va oshqozon saratoni erkaklarda uchrab kelmoqda. Bu sababi nima buni? Sababi ayollardagi sut bezi saratonining kelib chiqish sababi bir nechta. Hali aytganimdek, buning aniq bir kelib chiqish sababi aniqlanmagan. Aniqlanganda davosi yoki profilaktikasi topilgan bo'lardi. Bu yerda o'sha ayollardagi ko'p miqdordagi gormonal preparatlarni qabul qilish yoki erta turmushga chiqishda ham qanaqadir risk faktor deb atashimiz mumkin yoki juda kech turmushga chiqish, erta tug'ishlar yoki juda kech tug'ishlar, har xil nima deydi, jinsiy hayotning o'zgarishlari, bu narsalar ham ayollarda sut bezi saratonining keltirib chiqaruvchi risk faktorlar gruppasiga kiradi. Undan tashqari ayollarda yana oxirgi aniqlangan, mana shu hali boshida aytdim, bizlar har bir qismda bitta eng oxirgi ma'lumotni berib ketamiz. Mana shu oxirgi 5 yilda aniqlangan ma'lumot bo'yicha bizlarda BRCA genlari aniqlandi. Ya'ni onasida, xolasida, ammasida sut bezi saratoni yoki tuxumdon saratoni aniqlangan guruhda, ya'ni uni kasal deya olmaymiz, chunki hali ular kasal emas, guruhda ular yuqori risk guruhi deb baholanadi va ularda BRCA geni mutatsiyalari aniqlansa, oldindan profilaktika maqsadida ikkita organni olib tashlash. Men buni misol qilib aytishim mumkin. Angelika Jolida xuddi shunaqa bo'ldi. BRCA geni musbat chiqdi va bu ikkita ko'kragini olib bir paytning o'zida plastik amaliyoti o'tkazildi. Ya'ni bu qaysidir ma'noda xastalikning oldini olish desak ham bo'ladi, to'g'rimi? Organ bo'lmasa, u yerda kasallik ham bo'lmaydi. Ya'ni oddiy tilda shunaqa tushuntirsak bo'ladi. Ya'ni oldini olish. Shuni lekin men hech tushuna olmayman. Qarang, men hech tushuna olmayman. Shuni oldindan bilib, oldini olib, shu operatsiyani, jarrohlik muolajasini o'tkazgan. Ammo balki xasta bo'lmasdi, balki bu kasallikka uchramasdi. Shunaqasi bo'lishi mumkin emasmi? BRCA geni musbat chiqqandan keyin uning yana egzonlari bo'yicha ham baholash bor. Ya'ni uning ichida ham yuqori risk guruhi, o'rta risk guruhi va past risk guruhlari bor. Yuqori risk guruhlarini
oldindan operatsiya qilib olish bu eng yaxshi variant. Chunki hattoki erta bosqichda aniqlangan taqdirda ham BRCA geni musbat bo'lgan holatlarda agressiv ketadi. Ko'pincha u triple negativ deymiz bizlar, triple negativ turi uchraydi va bu juda agressiv ketadi. Lekin riski past bo'lgan bemorlarni biz ko'pincha kuzatuvda ham ushlab turishimiz mumkin. Tushunarli. Maqsadga o'tgan ko'rsatuvda biz bavosil xastaligi haqida gaplashgan edik va u yerda aynan yo'g'on ichak saratoniga ham to'xtalib o'tgandik. Menimcha, bugungi ko'rsatuvda bu mavzuni kengroq yoritsak to'g'ri bo'ladi, sababi o'tgan ko'rsatuvdan so'ng bizga teletomoshabinlardan juda ham aynan shu mavzuda juda ham ko'p savollar kelib tushdi. Keling, yo'g'on ichak saratoni haqida bizga ma'lumot bersangiz. Men yo'g'on ichak saratonining onkologik tarafini qisqacha gapiraman va bu bo'yicha bizda ekspert, bizni mutaxassisimiz borlar, Abdulhamid bu bo'yicha keyin ma'lumotni berib davom ettiradi, ya'ni xirurgik davolash bo'yicha. Yo'g'on ichak saratoni uchrash jihatdan erkaklarda 3-o'rinda yoki ba'zida 4-o'rinda doim joyini almashtirib keladi. Ayollarda ham uchrash jihati 4-5-o'rinda doim joyini almashtirib keladi. Yo'g'on ichak saratonining kelib chiqishi hozirgi dunyodagi, mana shu oxirgi ma'lumot bo'yicha o'troq hayot. Bu degani ish joyimiz doimiy o'troq hayotda, yashashimiz ko'proq aktivniy anaqadan pastda, uyda ishxonaga mashinada boramiz, uyda yana o'tirgan holatda ish qilamiz, ya'ni kam harakatli hayot, kam harakatli. Undan tashqari ko'p miqdorda qizil go'sht deymiz. Qizil go'sht nima? Qizil go'sht bu qo'y va mol mahsulotlari. Qizil bo'lmagan go'shtlarga biz parranda, baliq va boshqa dengiz mahsulotlarini kiritishimiz mumkin. Ya'ni misol uchun gapiryapman, qizil bilan oqni ajratish ma'nosida. Endi oq go'sht desa ko'pincha yog' mahsulotlarini, hayvon yog'larini tushunadi ko'pchilik. O'sha qizil go'shtni ko'p miqdorda qabul qilish va shu bilan birgalikda ko'p miqdorda alkogol mahsulotlarini qabul qilish bu yo'g'on ichak saratonini juda ham kelib tez rivojlanishiga sabab bo'ladi. Yo'g'on ichak saratonining kelib chiqishida, ya'ni asosiy rol o'ynaydi rak oldi kasalliklari. Ya'ni organizmda rak paydo bo'lishiga 5-6 yil tayyorgarlik ko'radi. Ya'ni organizm juda uzoq vaqtdan unga kurashadi, ko'paymasin deb. Unda yo'g'on ichak poliplari, ba'zida Lynch sindrom, ba'zida genetik polipoz yoki boshqa o'sha polipsimon o'smalarning hammasi bu saraton oldi kasalliklari deyiladi. Bu gen suruvchi kasalliklar. Shu joyda aytaman, yo'g'on ichak saratoni gen surmaydi. Yo'g'on ichak saratoni bu insonning o'ziga bog'liq, avlodga o'tmaydi. Lekin saraton oldi kasalliklari aynan gen suradi. Bular ya'ni otasida yo'g'on ichagida anaqa polip bo'lsa, bolalariga o'tish muammolar bo'lgan bo'lsa 90% dan yuqori. Va bu o'sha muhit yaratilsa, go'sht yedi, alkogol mahsulotlarini qabul qildi va ertadan kechgacha o'tirdi. Bu 3 ta faktor bir paytning o'zida paydo bo'ldi. Bu ko'proq bir-birini stimullovchi faktorlar yig'ilib, demak, hayot davomida moyillik bo'ladi bu inson. Moyillik, ya'ni muhit yaratildimi, rak oldi kasalliklar rakka o'tadi. Tushunarli. Endi bu yerda yana bitta qo'shimcha qilib ketishimiz kerak, yo'g'on ichak saratonining gistologik turlari. Ya'ni bu yerda yo'g'on ichak saratonining o'zida devorlar bor va ichida bir nechta hujayralar to'plami bor. Bu yerda eng ko'p uchraydigani o'sha bezli hujayradan kelib chiquvchi adenokarsinomalar. Ba'zida yo'g'on ichakning devorida muskul qavati bor. Ya'ni bizda ichagimiz doim harakatda, buni muskullar ta'minlaydi. Muskullardan kelib chiqadigan bizlarda gist deymiz, stromal o'smalari bor. Va ba'zi holatlarda bizda juda kam uchraydigan yo'g'on ichakning shilliq qavatidan kelib chiqadigan limfomalar, ya'ni multipl limfomalar termini ishlatiladi. Eng ko'p uchraydigani 3 ta mana shu turlarimiz kuzatiladi. Davolash va uni oldini olish, boshqa turlarni ekspertimizga murojaat qilsak, agar ruxsat bersangiz. Haqiqatan ham keling, endi davolash usullari haqida siz bilan gaplashsak, Abdulhamid aka. Assalomu alaykum. To'g'ri ichakda yoki yo'g'on ichakda onkologiyasida davolash usullariga bir nechta turlar hisoblanadi, bor. Bunda agar yo'g'on ichakda onkologik kasallik aniqlansa, tekshiruvlardan o'tkazgandan keyin bunda birinchi ximiyoterapiya, immunoterapiya, target terapiya, undan keyin esa lozim deb topilgandan keyin amaliyot, ya'ni operatsiya yo'li bilan davolash yo'llari bor.
u terapiyalarga ham to'xtalib o'tsak bo'ladimi, agar ma'lumot juda keng bo'lmasa? U qanday Bo'ladi, terapiyalar? albatta. Qancha vaqt oladi? Agar kasallikni erta bosqichida aniqlansa, unda ximioterapiya, immunoterapiya zo'r, deyarli 100% davo hisoblanadi va amaliyotni ham ochiq emas, yopiq usulda o'tkazish, keyingi etapda amaliyotga borgan taqdirda ham yopiq usulda o'tishi juda ham foizi katta hisoblanadi. Tushunarli. Target terapiya u qanday terapiya? Yuqoridagilarni eshitganmiz, ammo target terapiya birinchi marta eshitishim. Endi immunoterapiya, target terapiyani baribir mutaxassis chunki javob bular bergani xirurg yaxshi. ekspert. Aha. Target terapiya, ximiyoterapiya va immunoterapiya nima? Ximiyoterapiya bu kasallikni operatsiyaga tayyorlash yoki bo'lmasam kasallikning o'tinqiragan bosqichini kamaytirish. Ba'zida jigarda, o'pkada, suyaklarda, boshqa joyda metastaz bergan bo'ladi. Biz ximiyoterapiya orqali uni qayta bosqichlaymiz. Lekin bilamizki, bir xillar kimyoterapiya oladi, kimlardir esa olmaydi. U nimaga bog'liq? Bu bosqichga bog'liq. Birinchi va ikkinchi bosqich holatlarda odatda to'g'ridan to'g'ri operatsiya bu zolotoy standart deymiz, oltin standart. Bundan keyin qaytalanish ehtimolligi ham deyarli 15-20 yilda qaytalanishi mumkin. Uchinchi va to'rtinchi bosqichda avvalambor ximiyoterapiyadan boshlanadi. Agar unda yo'g'on ichakdan axlat o'tishida buzilish bo'lmasa, ya'ni bizda neproxodimiz deymiz, ichak tutilishi bo'lmasa yoki o'sma parchalangandan keyin qon ketishlar bo'lmasa, biz yoki o'sma parchalanib ichak teshilishi va peritonit holatlari, ya'ni qorin bo'shlig'iga axlat massasi chiqib ketib, peritonit holatlari bo'lmaydigan bo'lsa, bizda to'g'ridan to'g'ri 3 va 4 bosqichda ximiyoterapiyadan boshlaganimiz bu ilmiy tekshiruvlarda eng uzoq yashagan va sifatli yashagan guruhlarni bizga ko'rsatgan. Har bir qilinadigan qaror bu ilmiy tekshiruvlar orqali asoslanadi. Olaylik, 1000 ta kasalga xuddi 3-bosqichda operatsiya qilindi. 1000 tasiga oldin ximiya qilindi va undan keyin operatsiya qilindi. Keyingi 1000 tasi faqat kuzatuvda bo'ldi. Oldin ximiya qilib va operatsiya qilingan kasalning kasalliksiz yashovchanligi va umumiy yashovchanlik misol uchun olaylik 20 yil bo'ldi. Demak, bizda zolotoy standart qilib buni olamiz. Bu ilmiy asoslangan qaror deyiladi. Men qanaqadir bilarkanman yoki Abdulhamid Mustafayevich bilarkan deb ularning qarori yillar davomida isbotlangan natijalarga qarab siz zamonaviy tibbiyotning asosi bu o'zimizning eski tibbiyotimiz. O'shaning uchun zamonaviy tibbiyot deganda juda ham eng yaxshi narsa chiqibdi deyish kerak emas. Bu eski sinalgan narsa, paytgacha yig'ilgan tajribaning zamonaviy yetkazib berish qismi. Ya'ni bizdagi yuzimiz. Target terapiya nima? Target terapiya juda ko'pchilik so'raydi. Kel, men ximiya olmayman, target olaman. Yoki buning ikkinchi nomi bor. Biz hozir target terapiya so'zini ikkinchi nomini ishlatamiz, aqlli dorilar. Aqlli dorilar nima qiladi? Aqlli dorilar olaylik shu o'sma, mana shu o'smada immun sistemamiz keladi, bu o'smaligini bilmaydi. Buni signal yo'llari bor, o'zi normada hujayra tug'iladi va hujayra o'ladi. Oddiy terimizni olsak, siz ertadan kechgacha steril xonada tursangiz ham 3 kundan keyin terini mana bunday ko'rsangiz, ustida kir paydo bo'lgan bo'ladi. Bu bizda o'lgan hujayralar to'plami. Butun tanamizda xuddi shunaqa. Butun tanada hujayralar doimiy almashinadi. Misol uchun gemoglobin 120 kunda, trombosit 3-4 kunda qon hujayralari bo'yicha va boshqa hujayralar. Bu bo'yicha Maqsud aka qo'ng'iroq bor, ming bor uzr. Hozir teletomoshabinimizdan qo'ng'iroq kelib tushdi va biz uni qabul qilishga tayyormiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Jonli efirdasiz, marhamat o'zingizni tanishtiring va savolingizni yo'llasangiz bo'ladi. Men Andijondanman, Abdurashid Komiljonman. Ismim Abdurashid Komiljon. Tanishganimizdan xursandmiz. 2 yil oldin menda saraton bo'lgan. Prostata bezimda bo'lgan, ya'ni 10 oyoq quyum ichida bor edi. Shu keyin ko'chdi, umurtqaga ko'chdi. Men shuni ichida davolanib yurdim. Abirateron ichdim. Zoladex ukol oldim, Zometo ukol oldim. Va olib davolanib yurdim. Birdaniga umurtqaga ko'chdi-da, yil borinki kuzda. Xo'p. Sentyabr oyida umurtqamga ko'chib, 1-dekabr kuni ishlamay qo'ygan ayog'im kiygan pasti.
Xo'sh. Ishlamay qolib, endi hozir 8-sini olaman. Ertaga dushanba yo seshanbaga boraman. Endi endi sal tizzagacha sezyapti. Issig'ni, uni og'riqni sezyapti, lekin ayol ishlab ketmayapti. Yana qo'shimcha qanaqa lecheniya olsam bo'ladi bunga? Operator ichyapman hozir ham Zoladex ichib olyapman kunim. Zomet olyapman, Zoladex emas, Zomet. Savol tushunarli bo'ldimi? Tushunarli. Katta rahmat savol uchun. Bizni tomosha qilishda davom eting. Mutaxassislar javob berishadi albatta savolingizga. Rahmat. Sog' bo'ling. Hurmatli bemor, savolingiz uchun katta rahmat. Bu ya'ni ko'pchilik prostata saratoni bilan kasallangan bemorlarning standart savollari. Ya'ni va standart asoratlar. Juda ko'pchilikda shunaqa holat kuzatiladi. Prostata saratoni bilan kasallanganlarda. Men qisqacha tez tushuntirib beraman. Prostata saratonida ikki xil gistologik tur uchraydi. Birinchisi prostata adenokarsinomasi, glissin bo'yicha bo'linadi buning agressiyasi va ikkinchisi mayda hujayrali saraton. Agar bularda adenokarsinoma bo'lgan bo'lsa, prostata adenokarsinomasining o'zi ikkiga bo'linadi. Gormonga ta'sirchan va gormonga ta'sirchan bo'lmagan. Gormonga ta'sirchan bo'lgan formada bu yerda PSA ga qarab turilishi kerak. Ya'ni bizda prostata spesifik antigen deyiladi, onkomarker. Qarab turilishi kerak. Agar gormon qilinyapti ekan, hozir abirateron ichyapti ekanlar, lekin hozir eshitayotgan bo'lsangiz men aytaman, prednizolon bilan birga ichiladi abirateron va Zoladex qo'shilgan bo'lsa, demak двойной blok deymiz bizlar, ikkitalik blok ishlatilgan bo'lishi mumkin. Zameta bu suyak metastazlari uchun. Oyog'ingizdan pastida ta'sirchanlikning pasayganligi bu demak tepadan umurtqalarga berilgan metastazlarning asorati va o'sha umurtqalarda patologik sinishlar kuzatilgan bo'lishi mumkin. Bu holatda neyroxirurgga murojaat qilishingiz kerak. Neyroxirurg tarafidan bu narsa aniqlanadi. Tavsiya qilaman, MRT qilinishi kerak, o'sha umurtqalar MRTsi va o'sha yerda singan zonalar bo'lsa, o'shalarni ochib, ba'zida neyroxirurglar o'sha yerni plastika qilib beriladi. Boshqa yana chuqurroq yoki ko'proq savollar bo'lsa, bemalol bizda nomerlarimiz bor, bemalol murojaat qilsangiz to'liqroq ma'lumot beramiz. Tushunarli, rahmat. saratonni aniq tashxislash, davolash va oldini olish uchun zamonaviy, yuqori texnologiyalar bilan jihozlangan ishonchli klinika qidiryapsizmi? Dr. Mallayev klinikasi poytaxtimizdagi zamonaviy onkologik markaz bo'lib, klinika nomi oliy toifali shifokor Muhammad Mallayev xotirasiga qo'yilgan. Klinikada har bir bemor chuqur tekshiruvdan o'tkazilib, individual dastur asosida davolanadi. Zamonaviy uskunalar va ilg'or davolash usullari esa yuqori aniqlik va samaradorlikni ta'minlaydi. Klinikada ximioterapiya, immunoterapiya, target terapiya kabi zamonaviy davolash usullari qo'llaniladi. Palliativ yordam va reanimatsiya xizmatlari orqali uzluksiz va kompleks tibbiy yordam ko'rsatiladi. Markazda yuqori malakali jarrohlar jamoasi, chet elda orttirilgan tajriba va zamonaviy yondashuv asosida, hatto murakkab onkologik holatlarda ham samarali natijalarga erishib, yuqori davolash ko'rsatkichlarini namoyon etmoqda. Malakali onkologlar jamoasi, yuqori texnologiyalar va jahon standartlariga mos davo taktikasini aynan shu manzildan topasiz. To'g'ri qarorni bugunoq qabul qiling. Demak, aziz teletomoshabinlar, dasturimiz davom etadi. Xasta bo'lmang ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Ekranlaringizda albatta raqamlarni ko'rasiz. Ularga qo'ng'iroq qilib, mavzu bo'yicha savollar yo'llasangiz bo'ladi. Qolaversa, Telegramda ham bizning chat botimiz ishlab turibdi. U yerga ham savollarni yo'llang. Xuddi hozirgi teletomoshabinlar singari. Bizda savollar juda ham ko'p. Ularni birin-ketin o'qib berishga harakat qilaman. Dadam 64 yoshdalar, peshoblardan siydik aralash qon kelganda oilaviy poliklinikamizga olib bordik. U kishi onkologga murojaat qilishimiz va tezda tekshiruvlardan o'tishimiz kerakligini aytdi. Tekshiruvlardan so'ng dadamda siydik pufagi saratonining rivojlangani aniqlandi. Bu kasallikni erta bosqichlarda davolasa yaxshi natija beradimi deb so'rabdilar. Kim javob beradi bu savolga? Jamshid Narziqulov. Jamshid aka, marhamat. Siydik qopi saratonlari asosan birinchi, ikkinchi bosqichda bu siydik qopi devorining shilliq qavatidan o'sib chiqqan bo'ladi. Bundagi taktika lecheniyasi biz tur operatsiyasi deymiz. Unda tur qilib o'sha hosil bo'lgan hosilani olib tashlab, uning ichida siydik qopining ichiga ximioterapiya jo'natiladi. Uni ham o'zini etaplari, o'zining kurslari bor.
bu kurslar asosida belgilanadi. Bunda juda ham yaxshi natija olinadi. Ya'ni birinchi, ikkinchi bosqichida aniqlangan siydik qopi saratonlari odatda 100% gacha davolanadi. Undan keyingi ikkinchi, uchinchi bosqichlari ham bor. Bularda ham buni ham imkoniyati yo'q emas, albatta davosi va taktikalari bor. Uchinchi, to'rtinchi bosqichlarda o'sma siydik qopining mushak qavatidan o'sib chiqqan bo'ladi. Bunda ximioterapiya, target terapiya, immunoterapiya va nur terapiyalar o'tkaziladi standart bo'yicha. Nur terapiya o'sha target ximiyalardan keyin esa xirurgik operatsiyalar amaliyoti bajariladi. Bunda ba'zi holatlarda rezeksiya deymiz, ya'ni siydik qopining o'sha ma'lum qismini, ya'ni o'sma o'sib chiqqan qismini olib tashlab amaliyotlari yoki butunlay siydik qopini olib tashlab breker operatsiyalari deymiz. Ularni ham o'sha operatsiya amaliyotlarini o'tkaziladi. Siydik qopi saratoni aniqlangan bemorlarda bu endi davosiz, imkonsiz degani emas. Buni har bitta bosqichida o'zini davolash taktikasi, o'zini davolash usullari bor. Siydik qopi saratoniga o'sha aniqlangan bemorlarda onkolog, onkourolog jamoasi bilan birgalikda lecheniyalar, davolar olib borilsa agar juda ham yaxshi samara beradi odatda. Tushunarli, rahmat. Keyingi savolimiz, shifokorlar dadamda o'pka saratoni rivojlanayotganiga shubha qilishyapti. Qanday qo'shimcha tekshiruvlardan o'tishimiz kerak debdilar? O'pka saratonini tashxislash uchun kompyuter tomografiya, ba'zida PET-CT tavsiya qilamiz va eng asosiy oxirgi tochkasi bu bronxoskopik ichkaridan biopsiya olish. O'pka saratonida chet qismlarda, ya'ni periferik saraton, markaziy qismlarda markaziy saraton va ba'zi holatlarda o'pka cho'qqisi qismlarida penkosta saraton deymiz yoki o'pka cho'qqisi saratonlari kuzatiladi. Histologik turiga qarab keyingi davolash taktikalarini aniq qilib baholash mumkin. O'zi o'pka saratonini davolash bosqichlari nechta bo'ladi va u qanchalik uzoq cho'ziladi? Bu o'pka saratonini davolash uning histologik turi, bosqichi, kasallikning qo'shimcha kasalliklari, yoshi, erkak ayolliklarni hisobga olib uzoq bitta kompleks jamoaviy kelishuvdan keyin hal qilinadi. Bu uchun alohida bitta ko'rsatuvni tayyorlasak agar maqsadga muvofiq bo'ladi. To'g'ri, va shu o'rinda yana bir savol juda o'rinli bo'lardi nazarimda. Aynan o'pka saratoni ko'pincha shu aytishadiki, chekish bilan bog'liq faqat deyshadi. Bu qanchalik haqiqat? Faqat chekish bilan bog'liqmi bu xastalik yoki boshqa sabablari ham bormi? Chekish boyaga aytganimdaqa qizil go'sht yeyish, boshqalarga o'xshagan stimullovchi sabablardan biri. Buning uchun ham oldin rak oldi kasalliklari yoki boshqa bir nechta omillar birgalikda bo'lishi kerak. Tushunarli. Dadamda o'pka saratonining ikkinchi bosqichi aniqlangan degan savol kelganda, ammo bizda qo'ng'iroq bor va uni biz qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Jonli efirdasiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Rahmat, katta. Men Yangiyo'l shahridan bo'laman. Shu Nargiza, yoshim 37 yoshdaman. Meni ham mutaxassisimizga savolim bor edi. Eshitamiz. Mana shu yog'ochlik bo'yicha savolim bor. Gemoroyga tekshirtirganman, o'sha 5 santimetr nimani qilib ekranda ko'rishganda ichki va tashqi gemoroy. Keyin oldi tomonga o'tib ketsa yomon bo'ladi deyishdi. Keyin proktolog doktorga ko'rindim. Proktolog doktor kolposkopiya qilish kerak deyishgan. Hozir menda shu 10 yillardan beri o'sha orqa masohada safsaf silliqlar ajralishi, keyin 1 yillarcha bo'ldi. 5-6 martalab chiziqli qon ketdi daflatimda. Hozirda oldinlari qonim 110-105 dan tushmasdi, hozir 82-88, 1 yildan beri shunaqa nimada yuribman. Qolgan a'zolarim hamma joyim yaxshi ekan. Shu kolonoskopiya tekshiruvini lekin hali qilganim yo'q. Shu tekshiruv unaqa qo'rqinchli emasmi yoki o'sha menda qorinda dam bo'lib ertalab kindik pastlarida og'riq kuchli bo'ladi. Axlat yig'ilib qolgandek bo'laveradi. Bir kun hojatga chiqmasam axlat yig'ilib qolgandek bo'laveradi-da. Keyin qabziyat ko'p, ichki ketishim bor. Shu maslahatlarni bersalar, sizlarning efiringizga omad, katta rahmat. Katta rahmat. Sog'ayib keting. Ekspertimizga berganimiz ma'qul. Yo'g'on-ichak bo'yicha va to'g'ri-ichak bo'yicha mutaxassisimiz Abdulhamid savol uchun. Bu savolida qon ketish belgilari bor deb aytibdi. Birinchi qon ketishda nimadan qon ketayotganligini to'liq
bilib olishimiz kerak. O'rganib chiqish kerak. Gemoroyddanmi, aytishlari bo'yicha treshinadanmi, ili shilliq yiring keladida, yo'g'on-ichakda boshqa kasalliklardanmi? Buni to'liq tashxislash uchun albatta kolonoskopiya tekshiruvi kerak bo'lsa, ergografiya tekshiruvini o'tkazish shart. Bu tekshiruvlarni o'tkazmasdan turib, hozir operatsiya yoki boshqa terapiyalarni o'tkazish bu xato bo'ladi. Albatta kolonoskopiya yoki ergografiya tekshiruvlarini o'tkazgandan keyin aniq tashxisni qo'yib, qon nimadan ketdi, qanaqa davo chorasi bor bilib aytishimiz mumkin. Gapiryapsiz, ko'zim shu maxsus uskunalarga tushyapti boydan beri. Keling, shu haqda ham bizga to'liqroq ma'lumot bersangiz. Qanday uskunalar bu? Bu yerda men hatto jigar ham ko'ryapman. Nima uchun ular? Bu uskunamiz hozirgi paytda biz bemalol maqtanib aytishimiz mumkin. O'rta Osiyoda faqatgina bizning klinikada jigar saratoni va jigarga bergan metastazlar bularni aynan mana shu mikroto'lqinli, mikrovolnoviy deymiz, mikroto'lqinli ninalar orqali jigarning ichiga hech qanaqa operatsiyasiz, hech qanaqa kesmalarsiz jigarning ichiga kirgan holatda, ya'ni o'zining maxsus ninasi bor va ninaning uchki qora qismidan o'zidan mikroto'lqin chiqaradi. Jigarga ultratovush orqali kontrolda kirib borib 3-5 santimetrgacha bo'lgan, hattoki 3-5 santimetrgacha bo'lgan o'smalarni 100% gacha yo'qotish imkoniyatimiz bor. Buni bizlar hozir qisqacha ko'rsatamiz. Ya'ni bu shu darajada kuydiradi va atrofda aynan o'smaga keladigan ozuqani, ya'ni qon tomirlarini to'liq bloklagan orqali o'smalar to'liq so'rilib ketmoqda. Buni biz 1,5 yildan beri buni amalga oshirib kelyapmiz va 1,5 yildan beri yetarlicha o'zimizda tajribani to'plab bo'ldik. Ko'ramiz unda qanday ishlashini. Demak, reaksiyaga kirishni boshlayapti, to'g'rimi? Men yuzaroq qismini ko'rsataman, ya'ni qay darajada kuydirishini. Oho. Ko'rinishi qo'rqinchli albatta. Bu jigarning o'zida, kapsulaning o'zida faqat nerv bor, ichida nerv yo'q. O'shaning uchun bemorlarga kuchli narkoz bermagan holatda mahalliy og'riqsizlantirish orqali biz qilgan protsedurani agar bemor o'zi shuni aniq qilsa, bemalol o'zi kuzatib turishi mumkin. Ya'ni bu o'chirib qo'ysang bo'ladi. Ya'ni bu og'riqsiz jarayon. Taxminan 5-10 minut davomida davom etadigan protsedura orqali oldinlari jigarning katta qorinni yarmini yorib, qanchadir qismini kesib, juda ham katta qon ketishi va boshqa risklarni yo'qotish uchun oxirgi zamonaviy uskunalar hozir bizlarga kelgan va biz buni 1 yildan oshiq jarayonda va hozirda 1000 dan ortiq bemorda qilib o'zimizning tajribamizni orttirib bo'lganmiz. Bu bo'yicha mutaxassislarimiz aynan chet ellarga borib, oyma-oy borib, malaka oshirib, yangi metodlarni o'rganib kelishmoqda. Demakki, bugungi kunda yuqorida aytib o'tganimdek, tibbiyot haqiqatan ham tezlik bilan rivojlanmoqda va bu soha vakillariga, qolaversa bemorlarga ham yengillik yaratmoqda desak, menimcha xato bo'lmaydi. Rahmat kattakon ko'rsatib berganingiz uchun. Endi esa aziz teletomoshabinlar, savollarga ham qaytsak, qizim 39 yoshda, unga burun bo'shlig'i saratoni tashxisini qo'yishdi. U qanday davolanadi? Umid bormi debdilar. Bu bo'yicha bizda bosh bo'yin jarrohimiz, onkologimiz va o'sha butun dunyo onkologlar ichida bosh bo'yin bo'yicha birinchi o'rinni olib kelgan Jahongir akamiz ma'lumot berganlari yaxshi. Jahongir aka, birinchi marta eshitishim. Burun bo'shlig'idagi saraton. Albatta uchraydi bunaqa onkologiya turlari ham. Kam uchrasa kerak, menimcha. Lekin uchraydi. Albatta umid bor. Birinchi, ikkinchi bosqichlarda xirurgik davo bilan butunlay yo'qotish mumkin. 3-4 stadiyalarda ximiyoterapiya, targ'ib terapiya, nur terapiyadan foydalanib kontrolga olsak bo'ladi. Tushunarli. Demak, qo'rqish kerak emas, shunchaki sabablarni ko'rish kerak, o'rganib chiqish kerak, to'g'ri shifokorga borish kerak. Birinchi navbatda diagnostika qilib, bosqichini aniqlab, o'shanga qarab o'sha davolash bo'ladi, davolashni boshlasa bo'ladi. O'zi bo'yin, bosh sohasidagi saraton kasalliklari, xastaliklarga yana qanday ko'rinishlari kiradi saraton? Og'iz bo'shlig'i saratonlari, til saratoni. Ular nima keltirib chiqadi
saraton? Ustozimiz aytganlaridek, bu yerda trigger faktorlar bor. Bu birinchidan chekish va virusli infeksiyalar, sitomegalovirus, virus Epstein-Barr va VPC profilaktikasini olib borsak agar, shunga olib borish faktorlarini kamaytiramiz. Tushunarli. Rahmat kattakon javob uchun. Bizda esa savollar davom etadi. Dadamda o'pka saratonining ikkinchi bosqichi aniqlangan. Yaqinda qayta tekshiruvdan o'tayotganlarida yurakda ham saraton rivojlanganligini aytishdi. O'pka saratoni yurak saratonini rivojlantirishga sabab bo'lishi mumkinmi debdilar? Men bitta narsa aytaymi? Dunyoda hozir shu darajada yangi ultra uzki deymiz-ku, juda ham tor doiradagi mutaxassislar paydo bo'ldi. Aynan onkolog, kardiolog, onkokardiolog terminlari paydo bo'ldi. Aynan bu bo'yicha malaka oshirib, shu bo'yicha yillar davomida bizning jamoamizning eng miyalaridan biri bo'lgan kardiologimizga bu narsani aytganimiz, bu bo'yicha mutaxassis shular. Yurakning egasi bular. Demak, infarkt haqida eshitganmiz, insult haqida eshitganmiz, ammo yurak saratoni haqida ilk marotaba eshitib turibman, to'g'risi. Batafsilroq ma'lumot berasizmi? Yurak saratonlari ham uchraydi. Ko'p holatlarda miksomalarni ko'p uchratishimiz mumkin bizda. Bunda operativ usulda miksomalarni olib tashlash mumkin. Lekin savolda keltirilyaptiki, o'pka saratoni yurak saratoniga sabab bo'ladimi, olib keladimi degan savol bo'lyapti. O'pka saratoni to'g'ridan to'g'ri yurak saratoniga o'tmaydi, lekin o'pka yurakka juda yaqin joylashganligi uchun metastaz berishi mumkin. Birinchi yo'li, ikkinchi yo'li agar juda yaqin joylashgan bo'lsa agar uni o'sha yurakni perikard sohasiga, ya'ni yurak o'rab turgan xaltasiga yoki mushak qismiga yoki tomirlarga o'sib kirish orqali unda asorat berishi mumkin. Bunda birinchi navbatda o'sha yurak kardiografiya qilinadi, elektrokardiografiya, MRT, PET-CT usullari orqali qaysi darajagacha, qaysi devorlarigacha o'sib kirganligi aniqlanib, to'g'ri taktikani tanlash mumkin. Undan tashqari, misol bemor o'zida bilmasligi mumkin, yurakda o'sib kirganmi, yo'qmi? Buni qanday bilish mumkin? Agar o'sha o'pkadagi saraton yurakka o'sib kirgan darajasiga bog'liq bu narsa va qayerga, yuqorida aytganimizdek, o'sib kirganiga bog'liq. Perikardga o'sib kirgan bo'lsa agar, perikardit, gidroperikard belgilari bemorda kuzatiladi, ya'ni o'sha yurak tez urib ketishlari, qon bosimi tushib ketishlari, hushni yo'qotishlar, aritmiyalar paydo bo'lishi kabi belgilar bilan namoyon bo'ladi. Agar mushak qavatiga o'sib kirgan bo'lsa agar, bunda yolg'on o'sha miokard infarktiga o'xshash holatlar, belgilar kuzatilishi mumkin bemorda. Qolaversa, o'sha yurakning o'ng bo'lmacha va o'ng qorincha qismlariga o'sib kirgan holatlarda bemorda surunkali yurak yetishmovchiligini belgilari paydo bo'ladi. Shunga asoslanib shubha qilishimiz mumkin. Rahmat javob uchun. Menimcha teletomoshabinimiz hozir bizni tomosha qilib turgan bo'lsalar, to'liq ma'lumot oldilar, to'liq javob oldilar. O'zbekiston telekanalida xasta bo'lmang dasturi jonli efirda davom etadi azizlar va studiyamizga biz mehmonlarni taklif qildik. Ular og'ir xastalikni boshdan kechirib, bugungi kunda sog'lom hayot kechirayotgan insonlar, yoshi katta insonlar. Assalomu alaykum. Studiyamizda xush ko'rdik har biringizni. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Alloh berganova Mehribon. Toshkent shahardan sentyabr oyida keldim o'sha klinikaga. Xursandman, mana 6 oyda tuzalib yaxshi bo'lib chiqib ketyapman. Aslida qanday xastalik kuzatildi bularda? Opamizda bachadon bo'yni saratoni bilan davo muolajasini oldilar. Aynan butun kompleks lechinani olib bo'lganlaridan keyin kerakli operatsiyalar hammasi lazerda o'tkazildi. Kerakli immunoterapiya, target terapiya, ximiyoterapiyalar hammasini olib bo'lganlaridan keyin mana o'zlarining oxirgi xulosalari, menimcha o'zlari aytganlari ma'qul. Eshitamiz. Doktorlarimiz hammasiga rahmat, juda minnatdorman. Hammaligi yaxshi, kollektiv zo'r, nimalar ham. Medsestra qizlarimiz juda tillari shirin. O'sha ham odamga nima qiladi? Albatta, albatta. Ko'rinyapti, juda ham hayajonlanyapsiz. Axir jonli efir, studiya. Ammo biz sizni shunday yaxshi kayfiyatda jonli efirga chiqib, o'zingiz shu sog'ayayotganingizni bo'lishayotganingiz uchun biz sizga katta rahmat deymiz. Hech ham kasal bo'lmang, doim sog' bo'ling, farzandlaringizga bosh bo'ling. Sizlar ham o'zingizni tanishtiring, marhamat.
Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Men Milboyev Yusuf. Bu shifokorlarga murojaat qilganimdan, birinchi kelgan kunimdan qanaqadir bir ishxonaligida bir kayfiyatli, bir qanaqadir bir xushchaqchaqlik jamoani ko'rib, ularga qilib, men bularga prostatit adenomasi masalasi bo'yicha murojaat qilganman. Menda boshlanishda quvuqda kateter bo'lgan. Bular menda boshqa joyda yurganimda 11 oy men kateterda yurganman. Bularga kelganimdan keyin 3 oyda ichida meni davolab, analizlarimni nolga tushirib, kateterimni yechganman. Xudoga shukr, mana shu kecha kunduzda soppa sog'man. Psixologik yordam ham kerakmi aynan shu xastalikni boshdan kechirayotgan insonlarga? Birinchi o'rinda bemorlarga o'zining tuzalishi haqida ishonch berish kerak. Murojaat qilganlarida bir nechta o'sha nima deydi, shlankalar bilan bizlarga kelganlarida bizlar ko'rdik, kerakli muolajalarni o'tkazdik. Operatsiya emas, oddiy tabletka va oddiy ukollar orqali operatsiyasiz o'sha davolarni o'tkazdik. 3 oyning ichida hamma narsa joyiga qaytdi. Allohga shukr, mana hozir soppa sog'lar. O'zi inson tekshirtirishga o'zini borganda nechta shifokor ko'rigidan o'tish kerak? Menimcha bir shifokorning o'zi bilan xulosa qilish to'g'ri emas, to'g'rimi? Bu tibbiyot, bu futbolga o'xshaydi. Agar komanda yaxshi bo'lsa, gol ura olasiz. Komandaning ichida ikkita, uchta endi boshida komanda yaxshi yoki yomonligini bilib bo'lmaydi-da. Buni komandaning o'zini yig'ishga bog'liq va bu yerda har bitta odam o'zining qismini aytib ketishi kerak. Bitta dona vrachning o'zi hech qachon haqqi yo'q biror bir diagnozni chiqarishga. Bu yerda haqiqatan bir nechta, siz aytganingiz to'g'ri, bir nechta vrach yig'ilgan holatda konsilium asosida qaror chiqargani to'g'ri. Biz doim shunaqa qilamiz va bu hali Xudoga shukr o'zini hech har doim natija bergan. Qolmadi. Rahmat. 3-chi mehmonimiz bilan ham tanishib olamiz. Avvalambor, men ham shu jigar bo'yicha seroz yuqtirib olgan edim. Shu serozni mana shu mutaxassislarga shularga uchrashdim, Xudoga shukr. Bulardan oldin men ham xuddi bu amakimlarga o'xshab 3-4 ta joylarga uchrashdim. Ko'p joyda meni jigarimni almashish kerak deyishdi. Hatto Turkiyalargacha borib keldim. Yo'q, Xudoga shukr, mana Maqsudjon ukamiz mana hozir o'zlari ko'rsatdilar, yangi obорудованияni. Shu orqali men murojaat qilib, mana jigarimni kuydirib, anaqalarim, fermentlarim hammasi baland bo'lib ketgan edi. Anikamargoklarim ko'tarilib ketgan edi. Shu operatsiyadan keyin Xudoga shukr, hammasi normal holatiga qaytdi. Hozir mana bularni hozir nazoratidaman. Ilgarigidan ancha yaxshiman, ko'rinishim ham, yurishlarim ham. Ilgari bunlarim qonardi, misol uchun. Yo, hozir Xudoga shukr, ancha yaxshiman. Sog' bo'ling, boshqa hech ham kasal bo'lmang, xasta bo'lmang. Demak, ko'rib turibmizki, hatto Turkiyalarga ham borib kelgan ekanlar. Menimcha bugungi kunda o'zimizda ham deyarli barcha kasalliklarga, xastaliklarga davo topilyapti, shundaymi? Shunaqa, bularda o'sha jigar gepatosellyular karsinomasi deymiz, ya'ni juda agressiv forma, juda ham o'zi shu paytgacha statistika bo'yicha 1 yilgacha yashovchanlik berilmagan. Ya'ni juda ham kam, 6 oy, 7 oy berilgan. Biz aynan kelgan paytda jigarning funksiyasi deyarli bir 80-90% ga kamaygandi. Bizlar buni Child-Pugh sistemada baholaymiz. Biz kerakli tekshiruvlarni qildik va juda tez qaror qabul qilgan holatda target terapiya, aynan bular ichib yuradigan dorilar aqlli dori. Va shu bilan birgalikda bu jigarni ablyatsiya qilish orqali biz o'smalarni to'liq yo'qotdik. Hozir bularda deyarli bemalol maqtanib aytishimiz mumkin, 100% gacha effektni olib bo'lganmiz. Jigar to'liq o'zini tiklab bo'lgan. Demak, sog'lomlar. Sog'lom. Jigar transplantatsiya, bu har bir narsani har doim ekonomikaga ham bog'lash kerak. Jigar transplantatsiyasi odatda $40,000 dan $80,000 va yashovchanlikning o'zi 1 yildan 4 yilgacha beradi. Ya'ni statistika bo'yicha. Operatsiya bir muammo, unga pul topish yana bir muammo. Undan keyin doimiy ichib yuriladigan dorilarning o'zi ham kichik summali dorilar emas. Aynan hozir o'z jigarini o'zida qoldirgan holatda va maxsus o'sha zamonaviy so'zini boya ishlatdingiz, aynan shu joyda yana urg'u beraman. Zamonaviy usullardan foydalanishning yaxshi tomoni ham jigarni saqlab qoldik. Ham bitta protseduramizga eng ko'p ketadigan bo'lsa 40,000, 80,000 qayerda, maksimum $1,000 qayerda. Ya'ni bu yerda juda katta farqi bor. Bu ham xalqimizga, ham sifatga, ham yashovchanlikka bu katta samarasini beruvchi ko'rsatkich deb aytishimiz mumkin. Ha, yaxshi fikr bildirdingiz. Maqsud aka, haqiqatan ham o'zi kasallikni davolagandan ko'ra, menimcha uni oldini olgan ma'qul. Shuning uchun aziz tomoshabinlar, o'z vaqtida shifokorlar huzuriga borishni kanda qilmang. Bizda hozir reklama, birozdan so'ng studiyaga qaytamiz.
saratonni aniq tashxislash, davolash va oldini olish uchun zamonaviy, yuqori texnologiyalar bilan jihozlangan ishonchli klinika qidiryapsizmi? Doktor Mallayev klinikasi poytaxtimizdagi zamonaviy onkologik markaz bo'lib, klinika nomi oliy toifali shifokor Muhammad Mallayev xotirasiga qo'yilgan. Klinikada har bir bemor chuqur tekshiruvdan o'tkazilib, individual dastur asosida davolanadi. Zamonaviy uskunalar va ilg'or davolash usullari esa yuqori aniqlik va samaradorlikni ta'minlaydi. Klinikada ximiyoterapiya, immunoterapiya, target terapiya kabi zamonaviy davolash usullari qo'llaniladi. Palliativ yordam va reanimatsiya xizmatlari orqali uzluksiz va kompleks tibbiy yordam ko'rsatiladi. Markazda yuqori malakali jarrohlar jamoasi, chet elda orttirilgan tajriba va zamonaviy yondashuv asosida, hatto murakkab onkologik holatlarda ham samarali natijalarga erishib, yuqori davolash ko'rsatkichlarini namoyon etmoqda. Malakali onkologlar jamoasi, yuqori texnologiyalar va jahon standartlariga mos davo taktikasini aynan shu manzildan topasiz. To'g'ri qarorni bugunoq qabul qiling. Xasta bo'lmang dasturi davom etadi azizlar. Bizda vaqt kam qolyapti. Shuning uchun keling, yo'g'on ichak saratoni haqida gaplashdik. Endi to'g'ri ichak saratoni haqida ham gaplashsak, ular bir-biridan nimasi bilan farq qiladi? To'g'ri ichak yo'g'on ichakning davomi. Yo'g'on ichakdan to'g'ri ichakning farqli qismi bunda sfinkterlar bor. Va o'sha sfinkterlar qismida axlatni va havoni ushlab turish vazifasini bajaradi. Ya'ni miyaga bo'ysunuvchi muskullar to'plami bor. Undan tashqari gistologik turlari tomonidan ham ba'zi bir farqlari bor. Doim stomalar chiqarib yurishadi, to'g'ri ichak kasalligi bilan kasallanganlar, ya'ni bu aynan saraton bilan Abdulhamid Mustafayevich tarafidan bularni anastomoz, ya'ni o'sha joyga ulab berish imkoniyati bor. Bu bo'yicha menimcha ma'lumotni o'zlari aytganlari yaxshi. Eshitamiz. Yo'g'on ichakda o'zi 3 ta qismi bo'ladi. Yuqorgi, o'rta va pastki qismi. Yuqorgi qismlarda bo'ladigan onkologik kasalliklarda yo'g'on ichakni operatsiya o'tkazib, operatsiyadan keyin stoma chiqarmasdan ulash, qolgan to'g'ri ichakni qolgan qismi bilan yo'g'on ichakni ulash amaliyoti bu oson kechadi. Ko'p joylardan bemorlar bizga murojaat qilib keladi. Bu yoqqa bordik, u yoqqa bordik, stoma qilib chiqazib qo'yamiz, bir umr shunda yurasan deyshadi. Bu stoma bilan yurish bu juda ham bu azob. Uni boshqarish, uni odamlardan o'zini olib qochish, o'zini qovog'iga bemor o'ralib oladi, uyidan chiqmaydi, hech kim bilan gaplashmaydi. Shuning uchun o'rta qismi va pastki qismida uchragan onkologik xastaliklarda bunda ko'p joylarda 80-90% hollarda stoma bilan cheklanishadi. To'g'ri ichakni o'sha oxirgi chiqaruv qismidagi sfinkterdan 1-2 sm uzoqlikdagi qolgan onkologik to'qimani olib tashlab va to'g'ridan to'g'ri qolgan qismiga ulash, ya'ni kala-analniy anastomoz qo'yib bu vaziyatdan chiqarib ketgan ko'plab kasallik bemorlarimiz bor. Bunda bizda ulaganimizda maxsus apparatimiz bor. Orqa ichakning orqa chiqaruv kanalidan kirgizib, yuqoridan keladigan ichakni olib kelib maxsus ulanadigan, bir martalik ishlatiladigan apparatlarimiz bor. Bu yerda aynan o'sha o'tkazilgandan keyin bizlarda liniya rezeksiya deymiz yoki rezeksiya kesilgan joydagi liniya deymiz. Aynan o'sha operatsiya vaqtida pastki qismi va yuqorida o'rtada o'sma turibdi. Olinganni operatsiya vaqtining o'zida mikroskopda ko'ramiz va bu yerda rak hujayralari qolmaganligiga ishonchimiz hosil bo'lgandan keyin biz buni o'ylaymiz. Ba'zi bir holatlarda liniya rezeksiya musbat bo'lib qoladi va 6 oyga bormasdan o'sha joyda qaytalanish jarayoni uchraydi. Bu kasallik qaytalanmasligi uchun operatsiyadan keyin yoki ba'zida operatsiyadan oldin ximiyoterapiya, nur terapiya va target terapiyalarni biz o'tkazdiramiz. Ba'zi holatlarda nur terapiya ham qo'shishimiz mumkin, ya'ni standartga o'sha narsa talab qilinadigan bo'lsa. Yana bir savol, dastur so'ngida qisqacha javob bersangiz unga ham, ya'ni saraton xastaligi bilan kurashib, oxiri sog'aygan insonlar, yaxshiligi bilan tugagan, ya'ni yakuni chiroyli tugaganda bu keyin ular yana odatdagidek hayot kechirishadimi? Ya'ni avvalgi hayot tarzini kechira olishadimi yoki ularda baribir qandaydir cheklovlar, qandaydir o'zgarishlar bo'ladimi? Yashash tarzida. Saraton kasalligi bilan davolangan va undan to'liq tuzalib ketgan bemorlar sog' odamdan hech ham farq qilmaydi. Faqat ularda ba'zi bir psixik o'ziga yarasha depressiyalar kuzatiladi. Ya'ni menda bu narsa
juda ko'p bemorlarim regular tekshiruv har 6 oyda har 1 yilda tekshiruvga kelib yurishadi, lekin har kelganda qanaqadir tushkunlik bilan kelishadi. O'sha periodda indamay yaxshi yurishadi-yu, kelish vaqtida endi chiqib qolmasmigin degan. Men shu fursatdan foydalanib bir murojaat qilmoqchiman. Saraton kasalligi bilan kasallangandan keyin tushkunlikka tushish kerak emas bu yerda. Tushkunlik sizda hech narsaga olib kelmaydi, hech qanaqa nima deydi, foydali tarafi yo'q. Tuzalib chiqdi deb vrach sizga pechat qo'yib berdimi, bo'ldi, o'sha temani unutish kerak. Sog'lom turmush tarziga qaytish kerak. Ba'zi bir cheklovlarimiz bo'ladi. Ba'zi bir cheklovlarimiz ichida aynan o'sha quyoshda yurmaslik yoki issiqdan uzoq bo'lish va ba'zi bir diyetalar talab qilinadi. Endi shu xastalikka uchramaslik uchun qisqacha tavsiyalaringiz. Insonlar qanday hayot kechirish kerak va nimalardan ehtiyot bo'lish kerak? Men doim tavsiya qilaman. Qabul qilgan energiyamiz doim bizning xarajat qilgan energiyamizga mos bo'lishi kerak. Bu degani qancha energiya qabul qilsak, shuncha harakat qilishimiz kerak. O'troq turmush tarzi, har xil keraksiz energetiklar yoki boshqa har xil hozirgi ichimliklardan uzoq bo'lish, doim o'z ustida ishlash, ya'ni organizm bizning qurolimiz. Bu qurolni doim sog'lom holda, soz holatda ushlab turish va shu bilan birgalikda tavsiya qilaman doim ba'zi bir holatlarda 1 yilda 1 marta yoki 2 marta tekshiruvlardan o'tib turish. Rahmat. Shuncha qilsam bo'ladi. Marhamat. Ustozimiz aytgandek, har 6 oyda 1 yilda tekshiruvlardan o'tib turish kerak. Agar qanaqadir onkologik jarayonlar aniqlangan bo'lsa agar, bu yerda onkologiyada vaqt juda muhim hisoblanadi. Vaqtni boy bermasdan darhol o'sha mutaxassislarga murojaat qilishlari kerak. Rahmat tavsiya uchun. Menimcha bugungi ko'rsatuvimiz juda ham qiziqarli, asosiysi foydali o'tdi ko'pchilikka. Vaqtingizni ayamasdan 1 soat davomida bizga mana shunday kerakli tavsiyalarni berganingiz uchun har biringizga rahmat. Aziz teletomoshabinlar, o'zingizni ehtiyot qiling, hech qachon xasta bo'lmang. Keyingi dasturda ko'rishamiz.